Hammaga salom. Har kuni bayramona kayfiyat ulashuvchi Happy Time yana efirda va boshlovchi Olimxon bilan birgalikda bugungi dasturni boshlaymiz. Va nafaqat men bilan birgalikda, balki ajoyib mehmon bugun san'atkorimiz. Yoshligimizdan boshlab televizor ko'rsak, Valijon Shamsiyevni ko'rardik. Mana shu inson mana hozir endi oldimizda o'tiribdilar. Kim tasavvur qilibdi deysiz? Assalomu alaykum yana bir bor. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Jaloliddinbek, Olimjon, umringiz uzoq bo'lsin. Haqiqatan yoshligingizdan meni televizorda ko'rgansiz, hozir yoningizda ko'ryapsiz. Tushingizda ko'rmasangiz bo'ldi. Nimani niyat qilsangiz shunaqa bo'lar ekan da, mana o'ylab ko'rgan ko'rmagansiz, lekin shu ko'rganingizda bir ko'yingizdan o'tganda shu odam bilan bir suhbatlashay deb. Yoshligimda niyat qilardim. Kim shu shunaqa bo'lsam, odamlarning yoniga chiqqanimda odamlarga gapirmasdan turib meni ko'rdi, odamlar darrov kulsadirdim-da. Bir kuni shunda ko'chada ketayotsam, bir ayol kalaskada bolasini olib ketyapti, yonidan o'tib kelsam, "Ha" dedi. Men kasali bor deb o'yladim. Kechirasiz dedim, opadim, biror narsa bo'ldi, aziz qochayaptimsan. Ya yaqinlashaman, yordam beraymisan? deyapti. Tinchlikmi opasam? Yo'q, yonimdan o'tib ketyotdingiz, qitig'im kelib ketdi. Valijon aka, bilasizmi? Bilaman. Qaysi birini aytay? Unisini emas. Unisini emas. Unisini aytmayman. Unisini bo'lmaydi. Unisini bo'lmaydi. Efirga to'g'ri kelmaydi. Ye, nima ko'rsatuvlar ajoyib. Mana har haligi nima deydi? Baraka topinglar. Nomini nima dedinglar? Happy Time. Happy Time. U nima dedi? Nima inglizcha? Ha, ingliz tilida. Ingliz tilida. Baxtli onlar deb tarjima qilsak kerak. Endi o'zbekcha qo'yiladi, baxtli onlar. Baxtli onlar albatta. Bayram o'zi kim uchun bayram? Ko'pincha o'zi bolalar uchun bayramda, to'g'rimi? Ha, shunaqa bolalar. Har bitta bayram bolalar uchun bayram. Har kun bayram. Har kuni har kuni bayram. Kechib ketdi, tosh o'ynadi, otdi, oynani sindirdi bayram. U katta bayramlar ular. Butun oilani nishonlaydi. Shuni oynasi singanlar ham keladi. Ikkita oilani nishonlaydigan bayram u. O'zi sizdan birinchi bo'lib so'ramoqchi bo'lgan narsam o'sha yoshligingizdagi voqealarni aytib bersangiz, o'zingizni yoshligingizda qanday katta bo'lgansiz, qanday qilib bo'lsa, ayniqsa qishda. Voy, bilasizmi, men tug'ilgan paytimda dunyo ko'zimga mana shu oppoq ko'ringan hozir mana taymiz oppoq bo'lib turibdi-yu. Chunki 16 yanvarda tug'ilganman-da, tag'in 16 yanvarda nima qilib tabriklayman deb nima qilib ovora bo'lib 98 312 53 50 ga telefon qilib o'tirmanglar. Yozib olinglar. O'sha kuni xudo xolasa 16 yanvar kuni telefonim 98 312 53 50 ni o'chirib qo'yaman. Boshqa yangisi bo'laman deb aytib qo'yaman. Juda haligi menga haligi qish oyi boshqacha nima qiladi. Sababi maktabga chiqqan paytda 5.5 yoshar edim. Rosa qor bo'lgan, endi tizza bo'yi qorlar yog'ardi u paytlarda. Qizig'i shuki, yanvarda o'qishga chiqqanman. Sentyabrda chiqmaganman. Chunki 1-sentyabrda borganimda nimam bo'lmagan meni. Hali familiyam bo'lmagan, yoshim yetmaganda. Keyin shu yuraverganman, maktabga chiqaman deb yig'lab yuraverganman. Yoshga to'lishni kutgansiz. Yoshga to'lishni baribir to'lmaganman shunda ham. Yo'q, hali 1-2 yil bor desa ham, yo'q deb turib 5.5 yosharligimda chiqqanman. Esimdan chiqmaydi, qor yoqqanda birinchi maktabga ketayotganimda xursandman. Endi haligi menga tayyorlanib ular nima ham olib olishmaganda papka. Xaltadan onam papka tikib bergan. Uzungina mana shu tizzamdan pas. Haligi kitoblar sovib berib, uni ichida 5-6 sinfda ham kitob bor ekan. Meni birinchi xursand qilishni endi bitta alifbo bo'lgan, bitta nima bo'lgani, yana nomuncha kam desa, bo'pti deb opalarim kitoblarni qo'shib yuborgan ekan. Shunaqa qilib qorda sudrab olib borganim hech esimdan chiqmaydi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun biz yaqinlarimizga sovg'a tayyorlaymiz. O'zi ko'pincha sovg'ani biz sotib olamiz. Bugun biz o'z qo'llarimiz bilan sovg'a yasaymiz. Buning uchun bizga karton, ip va munchoqlar kerak bo'ladi. Demak, ishimizni kartondan boshlaymiz. Kartonni olamiz va ikkiga buklaymiz. Mana ikkiga buklab oldik. Keyin ichki tarafiga archani konturini chizib olamiz. Bo'lajak archamizni konturini chizib bo'ldik. Endi ip o'tadigan joylarga nuqtalar qo'yib chiqamiz. Va keyin teshamiz. Menga chizib bering. Hozir. Buni tesh uchun bizga uchli narsa kerak bo'ladi. Men kestichkadan foydalandim. Kestichkani qalam ochadiganda ochib va mana uchli chiqdi. Faqat ehtiyot bo'ling. Yoki adajon oyijonlaringizdan iltimos qiling. Ular sizga yordam berishadi. Mana teshib oldim. Endi ip o'tkazamiz.
ipimiz chiqib ketmasligi uchun qattiq bog'lab qo'yamiz. Ana endi qizig'i boshlanadi. Rang-barang munchoqlarimizni olib, ipdan o'tkazamiz. Mana oxirgi munchoqimni ham taqib bo'ldim. Sohiba, kel, senga boshqacha tarzda archa qilamiz, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Shohizaki, meniki tayyor. Chiroyli chiqdi. Mana meniki ham tayyor bo'ldi. Endi bularni ichiga tilaklarimizni yozib, yaqinlarimizga sovg'a qilamiz. Bolalikdan biroz o'smirlikka o'tamiz. O'sha paytda ayniqsa cheka-cheka qishloqlardan shaharga kelib, qaysidir ma'noda tanilish hozir o'zi qiyin. O'sha paytda tasavvur qilish qiyin bo'lgan. Juda qiyin bo'lgan. Qanday ro'y bergan o'zi? Baraka toping, juda bir chiroyli savol berdingiz. 1900 agar adashmasam 91 yillarmidi maktabni bitirganman. Maktabga bitirishim bilan san'at institutiga kelganman. Endi maktabni juda yaxshi baholarga bitirganman. Kelganman-u tanilish haqiqatan juda oddiy bo'lmagan, mashaqqatli o'ziga yarasha bo'lgan. Institut o'qiyotgan paytimda ham institut o'qirdim. Va teatrda ishlardim, yosh tomoshabinlar teatrda ishlardim. Kechki payt meni to'ylarga olib ketishardi. Yana qaytib kelib, ertalab institutga tayyor bo'lib turardim va ertalab turganimda yonimizda rezidensiya bo'lardi. O'sha yerda men nima ishlardim, bog'bon bo'lib ishlardim. Sabab nima uchun rezidensiyada bog'bon bo'lib ishlayman? Qiziqtirishgan, Toshkentga yangi kelganimda juda go'zal, chiroyli yonadi turib, shunda bir mo'ralamoqchi bo'lib, kechki payt Tirnovga qilib yugur yurgan paytimda mashg'ulotlar o'tkazib bir sakrab devorga chiqib ko'raysiz deb. Shuni devorga chiqsam, rosa hali nufuzli mehmonlar kelgan bir payt ekan, deb bu narsa signal chalib qoldi. Ha, o'zi shunaqa ekan, devorda ushlasa dedimda. Keyin ketyasam, oldimdan ikkita xodim, orqamdan ikkita xodim. Yetib kelishdi. Yetib kelishdi. O'zim qo'limni qayirib berdim. Keyin oddiy chin dildan havas ekanligini buni, haqiqatan havas qilayotganimni bilishib surishtirish. Shu yerga kirib turgin kelyaptimi deyishgan. Ha, kirib, nima qo'lingdan keladi, nima ish keladi? Sharmas narsa kelaveradi. Bobonlik qilaversam, ey zo'r qilaman-da bobonlik desam, bir joyini ajratib berishgan, oylik ham olganman va o'sha yerda ishlaganman. Ertalab turib, erta tongga o'sha yerda ishlardim. Nimaga bu gaplarni keyin qilib gapirayapman? Sababi o'sha tanilishga ham o'ziga yarasha o'sha sababchi bo'lgan joylari bor. Chunki o'sha yerga ham kelgan katta-katta insonlar bo'lardi, o'sha televizorga chiqishimizga va o'sha sahnalarda bir qatnashishimizga qandaydir bir xudoning qudrati bilan o'shalar sababchi bo'lib yo'llar ochilgan. Vali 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 jon, shodlikka to'lsin jahon, kuldirib duo qilgin, charchamagin hech qachon. Uyim yo'q joylar bo'lgan, qishdi deganingiz hech esimdan chiqmaydi. Shu nima deydi, nechinchidir yildi, yil bilan yil almashib payti deydi. Bir tomoshalardan kelganmizda Mirzabek aka bilan, men endi institut bitirib bo'lgan paytlarim, qor shunaqa yog'yaptiki, endi meni olib borib, titiziga olib borib tashladi mashina. Chunki o'sha yerda kvartirada turardim. Ijaraga turardim-da, o'sha ular ham bayram qilib ketib qolishdi-da bir yoqqa. Endi haligi joyda qaytib titizidan mana u metroga yetib kelish qancha masofa. Haligi sovuq qotib qolmaydi, sovuqdan qotib qolmaydi deb o'zimcha Tirnovga qilib kelyapman. Qarasam bir ostanovkada bir odam endi yotibdi-da. Oldin otibdi, keyin yotibdi-da. Haliginga o'zimcha manzilini so'rayman, shu atrofda tursa kerak. Ham manziliga olib borib qo'yaman savob dedim. Ham tong otqizib olaman. Qolaman deb. Qolaman. Sekin borib haligini turtdim. "Ho" dedim, "Aka" desam, "Ha" dedi. Aka uyingiz qayerda dedim. Manzilingiz ayting, uyingiz qayerda desam, "Meni uyim yo'q" dedi-da. "Meni uyim yo'q" deydi. Shu yerda ham kelgan gapni qarang. "Mayli unda, yaxshi qoling, qo'shni" dedim. Uy yo'qligi bo'yicha qo'shnimadi. Choy keldi. Choy keldim. Choy keldi. Choy ichgunga qadar bizda bitta lavha bor, tomosha qilamiz hozir. Qor deganingizga ismi tushib qoldi. Yaqinda Meni yurtim telekanali ijodkorlari rahbariyat bilan birgalikda Oromgohda bo'ldik va juda ham zo'r qor yog'ib berdi. To'g'ri Oromjon. Ana shu yerda qor bo'ronlari o'ynadik. Lavhani ko'ramiz va suhbatni davom ettiramiz.
ketilayotganda avtobusdan joy olganlar manzilga yetguncha bir necha kun oldin yoqqan qorni ko'rdi xolos. Assalomu alaykum. 150 ga yaqin ijodiy jamoa vakillari. Hammaga salom. Biz tashkillashtiraylik. Yoshlar ittifoqining yoshlar qarorgohiga yetib keldik. Zo'r kayfiyatda xudo xohlasa 3 kun mana shu yerda ijod qilamiz. Yoshlarga salom. Rahbariyatning to'liq tarkibi bir manzilda. Lekin jamoa borib joylashdi, bir kun tunadi. Ertalab hamma yog'ayotgan qor bilan uyg'ondi. Ancha yengillashdi. Mana telefon uzatdi. O'tirganim yana shu o'tiray oldim. Seminarlar, fikr almashish va tungi bayram. Taomlanish ham o'z o'rnida. Hammasi haqida qorli hudud gapiradi. Endi sal nima boyagi voqeani oxiriga yetkizsam, mana shu qorni ko'rib, boshqa qiziqchilardan farqim shuki, Jaloliddin Olimjon qiziqchilikka sig'dira olmay qolgan fikrlarim she'riyatga doim sig'diramanda. Ushbu paytda uyim yo'q payti edi. Shunda she'r yozganman metroga kelguncha. Uyim yo'qdir, joyim yo'qdir, yota olmasman. Yurakdagi dardlarimni ayta olmasman. Olis yo'lga otlanganman, manzil uzoq. Bu yo'limdan hech ortimga qayta olmasman. Yo'lga chiqma, bir maqsadni ko'zlamasang, goh ish bitmas, nodonni ham sizlamasang, yo'qolgan baxt topilmaskan izlamasang. Bu yo'limdan hech ortimga qayta olmasman. Vaqt kelar, uy bo'ladi, joy bo'ladi. Bu dunyoda hatto yarim oy to'ladi. Gar kambag'al baxt kulsa boy bo'ladi. Bu yo'limdan hech ortimga qayta olmasman. Suv toshqini yo'lim to'ssa simiraman. Har qandayin harsang toshni kemiraman. Xo'p, ozg'inman. Bir kun men ham semirarman. Bu yo'limdan hech ortimga qayta olmasman. Bu yo'l mana shunaqa bir tomoshabinlarning yoniga kelib, bevila o'tirib, choy ichib, suhbatlashib, qatti boshqa ko'rsatayotgan edi, gilam ustida. Gilam ustida. Yo'q, haqiqatan buni yangilik bo'pti. Shuning uchun ham aynan mana shunaqangi uslubni tanlaganmiz. Valijon aka, lavzdan uzoqlashmagan holda bir savol keldi. Siz taniqli xonandalarga ham she'r yozib bergansiz. Ulardan ba'zilari juda ham taniqli bo'lib, bizlarga sevimli bo'lib ham ulgurgan. Samandar Hamroqulovning qo'shig'i. To'ppa to'g'ri topdingiz. Samandar Hamroqulov qo'shig'i. O'sha sevgi fazosin uchganlar ko'pdir. Hayolda yulduzni quchganlar ko'pdir. Quchganlar. Shuni men 8 sinfda uchib yurgan paytimda yozganman. O'sha narsani birinchi o'g'li Aliniyazimbetov endi bastalaganda. Shu bolaga berganman. Rahmatli qiziqchimiz, ustoz san'atkorimiz Obid Asonov bilan Rossiyaga ketayotganda edi, kruiz bo'lib o'zbeklarni seminarlar bo'layotgan, o'sha yerda tadbirkor o'zbeklar. Shunga ketayotganimizda shunda Boeing samolyotdan shunda fazoga ko'tarilishimiz bilan sevgi fazosi bo'lib turibdi-da bu yerda. Otaga, meni she'rim, meni she'rim, qulog'imga tepa, qulog'imga tepa. Shu she'r bo'lgan shuni tarixi. O'sha paytlarda ko'chalarda ham odamlar mashinalarida qo'yib olib baland ovozda qo'yib olib yurishardi. Endi undan keyin mana Nargiz degan bitta qo'shig'imiz bor. Kamoldir Rahimovda. Nargiz. Uning javobini Nargiz degan bir sinimiz ham aytdi. Shu sinimiz ham malaka deb havas qilib yurar ekan bir kuni shu men to'g'ri men ham bitta qo'shiq aytay, qaysi qo'shiqni aytay desam, sizning qo'shig'ingiz tayyor edi dedim. O'zingizni 30 yildan beri bu qo'shiqsiz kutib turibdi dedim. Qaysi ismingiz nima desam, Nargiz dedi. Nargiz dedim. Shunga dedim, bechora Kamoldinaki ezilib ketdi, xabar olmaysan Nargiz deb dedim. Shunga bir xabar olish uchun bir javob bering, javob yozsangiz chiroyli bo'ladi dedim. Biroq shoirlarga ayting, bu sizga fikr dedim, g'oya dedim, yozib bersin. Bir-ikkitasiga aytgan endi ko'yni deylik, bo'lmaganmi, keyin bir kun yana meni yonimga keldi. Balaka dedi, shuni o'zingiz yozib bermasangiz bo'lmaydi dedi. Men qarang, o'sha qo'shiqni matnini jo'nating menga. Keyin bir ikkigacha o'sha qo'shiqni yozib, ko'nglim xotirjam bo'lib, keyin uxladim. Xabar olardim, lekin ibo hayoyim bor. Qandoq xabar olay, axir aslida xabar olish yigitdan degan ma'noda qo'shiq yozib berganman. Bitta narsa ko'pincha o'zimni o'ylantiradi. Qanday qilib siz Mirzo teatriga qo'shilib qolgansiz? Qanday ular bilan tanishgansiz? Bu qanaqadir bitta voqea bo'lishi kerak-ku deymanda. Ko'zgu teatri bo'lgan oldin o'sha paytlarda Obid aka, To'xtamurod akalar, Botir eskilar shu haligi nima Mirzabek akalar bitta bo'lib xalqqa xizmat qilishayotgan paytda endi hammasini o'zlarini muxlislar paydo bo'lgandan keyin Obid aka Obid teatrini tuzmoqchi bo'lgan, Mirzabek aka Mirzo teatrini tuzmoqchi bo'lgan. Shunda qobiliyatli, talantli bolalarni qidirgan va san'at institutiga kelib menga duch kelgan. U duch kelishdan oldin bitta joyda ko'rishganmiz Mirzabek aka bilan. Men Soyib Xo'jayevni ovozida gapirib turgan paytim
نمانی اورتاو باریت آدم. اشون دست سایب پوچی تو آزاد گپ ریت کم دکل کیو پالدنی شه. این دن دن عزیز دوستدار دن بیار از کلیش دیگی از گپ لرولی یابد. لیکن این دن حقیقی کلگینی شاهد ولیم از میونیچن مرزا تلیم هم مرزا تلی. چونکی تلی یکی دوباره ولاد. دوباره چکر کنم. و سایب پکر احمد مرزا یک میکروفون لرنو آلب کن. اوترگانم از دن گپ رگان کی کم دن سیج گپ که چیچن اگه اوجی یازبام تراسه میدید. یازبام ترمه میمرزا بیکن سام. نخسون کم شلر واردم از تلفن کلارسیز داده تلفن خیلی من این دو پایت اشلر کوب چشکم من چال میگم من نمکلام میگم من علاقه گه چکال میگم من که این اش تیاترن این سکه کلپ یه نقدر گن کم دب که ایست هم اش ماشین دب سر علی بر توی دگی گیت ماس بس ها اش یه الان خیلی هم دوچرخه اشتر دب مرد بیه که اش تیاتر تو زیاد کنی حق ده خبر بیار آقاین است نیانه ای کیپت ده، آقاین ازت بود رهبر بگم کیپ کتیم، رهبر بگم یه هم کیچه شونه اون نه تو بالر نم یوقات مایلست رو تو زوری بپن، شو بر رهبر بسام دسته علی باي وچ آقاین است یه بود تو دوست بر خوازم بارد تو، بگین دم باشه بسی مناسب خواز د رهبر است باش لگسام، یه خوب تو خورسام بول تو کریستون آب کلی خواز دیانه کلی وتر و گام است، هچن ولی کی نوتر و آدم لر کلی می دی سوالیت کنه که نمیگه سوالی ابست. یشکانه، یشکان نری آدم آلی. دست کلاب یونگان است، یونگان بیاد آدم آلی. سیگریم که سوکره، سیگر که نری آدم آلی. بیت خوز هر تومان گیجونه تیپ کنیم. آقاین است کلاب خیرامون، آقاین میگره. و خوز سوبر خلب است. نمیگه آدم لاتو یاد آلی، میگه آلی دو وتر بسان سه. رهبر من نمادر دو وترشیم کرگو بیت داد. حقیقتاً خوز رفته کو رهبر. بودن تایید داد چقدر کت معنا با. رحمت این ده سیگر سوغام از بار. یه کرخیت کزمیم از. نه یا برم سلردن یاشلردن کورکلی آپاین. خورکیت قزمیم از خورکیت چطور خلما می‌افزم؟ یه اصلا بیت از چیلی دست. سوبرام. یا. اون خلما چی ادی که اصلا، لیکن یه. یه یه یه. افکر دن خیلی. چون چی سوگه؟ گلهم ده چی دب؟ یارم ساعت اوتر بیرونی گزش چندی؟ هم کارلر من است. مای گیفت دن سگه. مای نه مای گیفت مای گیفت. اصلا آشکار سام معلم. البته. یه مرگان نه که واه واه هی. شنوندگان کورساتون ماست. لگت شنوندگان بلک نوت و. آه. اند یاپن چرخی. موز بیچه سگه. یاپن چرخ یاپن چرخ. اشته سوکوس پول ماست. یه برنامه بکال ده. یه کولم ده بکال. الی خیلی بیاری اند الی نمادی ده بکال بولاد. چونکه من آوازور چکاتم ده. ای داریم. دو ری می فا سول یا سی دو سی لیا سول فا می ره دو ری ری می می فا میکروفون نور دیگه که یعنی بیتو آدتون بار کسترش مگن چه توختت می من یه خزش پنه باری لگه شکره شون چه گپ کستر وطر دیلرم من شنو قجای اوشتا خوالر و ولی جانا که من آگان ده کمی یک منشیل براز آغ راه کیل ده کمی یک من برینشیل نمیده بوله سه روز خنده که لذا اول مرال بته خدا دادم و تلاش نداره بوله سعی کنه کمی یک من برینشیل گه
Umuman olganda yilga. Yo'q, qarang, 21 ajoyibdi o'ziga yarasha 2021-yilda omad hammamizga yor bo'lsin. Alloh hammamizga omadimizni bersin. G'amli, kamli ko'rmaylik. Erkak va ayollar, katta yu kichik duo qiling, essinmayin bir saboq. Ham ruhni, tanani pokiza tuting, yer yuzidan ketsin korona vabo. Bunday vabolar yo'q bo'lsin 2021-yilda. Nima niyatlar qilgan bo'lsa, odamlar o'sha niyatlariga yetsinlar. Turmushga chiqmaganlar turmushga chiqsin, uylanmaganlar uylansin, uylanganlar baxtli bo'lsin, qo'shganlari bilan qo'sha qarasin ilohim, shirindan shakar farzandlarini otasi, onasi bo'lsin. G'ururlanadigan bizning yurtimiz bor, shu mening yurtim telekanali orqali bizning yurtimizdagi yurtdoshlarni barchasiga sog'lik, salomatlik tilayman. G'amli, kamli ko'rmang. Eng asosiysi ruhan tetik bo'linglar. Rahmat, tashrif uchun rahmat. Yana bir bor rahmat. Juda xursand bo'ldim. Salomat bo'linglar. Alloh bo'lsa rahmat. Shunaqa ko'rishadigan kunlar ham yetib kelyapti, xudo bilan. Antiseptiklar sepib. Oldim unaqa qo'yardi-yu. Oldim mushashetdi hozir. E, hozir zo'r bo'lib qoldi, yana bilan yozaveringmi? Hozir zo'r bo'lib qoldi. Birortasi bilan gaplashishingiz kelmasa, ikki marta yo'talib qo'ysangiz bo'ldi, qochyapti yo'lingiz. Ko'rgisi kelmagan odamni maska bilan bekitib qo'yaverasiz. Ey rahmat. Oyog'im uyushmaydigan bo'lyapti. Hay, qarsa sinatda. Yo, bemalol.